Assalomu alaykum aziz qadrdonlar. Mana biz bugun Sharoit Plus Nogironlar jamoat birlashmasi va ilk suhbatdoshimiz Sharoit Plus Nogironlar jamoat birlashmasi rahbari yetakchi Muhabbat Rahimov. Imkon darajasida ular holatidan kelib chiqib, salohiyatidan kelib chiqib ishlash kerak deb o'ylayman. Assalomu alaykum aziz qadrdonlar. Mana biz bugun Sharoit Plus Nogironlar jamoat birlashmasi hamda Dil tomchilari kanali bilan hamkorlikda imkoniyat cheklangan insonlarning hayoti va shu hayotda davomida erishgan yutuqlari ortidagi mashaqqatlar, duch kelingan to'siqlar, insonlar munosabatlari, yaratilayotgan sharoitlar, qulay va noqulayliklar hamda yechilgan va yechilmagan muammolar haqida ochiq suhbatimizni davom etamiz. Bugun ochiq suhbatimizning ilk soni va ilk suhbatdoshimiz Sharoit Plus Nogironlar jamoat birlashmasi rahbari yetakchi Muhabbat Rahimov va Kamina Murod Urunov. Assalomu alaykum Muhabbat opa. Va alaykum assalom. Ilk suhbatdoshimiz siz ekanligingizdan juda xursandmiz. Taklifimizni rad etmay, labbay deb o'z yordamingizni ayamay tashrif buyurganingiz uchun tashakkur. Xush kelibsiz. Sizlarga ham rahmat taklif qilganingizlar uchun. Muhabbat opa, men bilamanki, siz faol rahbarsiz, yaxshi yetakchisiz, bir nechta mavzuda trenersiz va shuning bilan birga bir qancha chet el mamlakatlarida bo'lib qaytgansiz. Siz bu darajaga qanday qilib erishgansiz? Albatta, bu darajaga erishish ayniqsa imkon cheklangan insonlar uchun ozgina oson jarayon bo'lmaydi. Baribir buni o'ziga yarasha tarixi bor. Men uzoq yillar uyda o'tirib qolganman, ya'ni jamiyatga qo'shilmay, jamiyatdan juda ham uzoqlashib qolganman va o'sha tushkun hayotga tushib qolgandim. Keling, to'xtang, mana shu yerdacha o'zingiz haqingizda bir ozgina ma'lumot bersangiz, bizani ko'rayotgan tomoshabinlarimiz siz to'ringizda haligi qachon tug'ilgansiz, qachon bu tashxisi ma'lum bo'lgan, mana shunaqa ularni mana shunaqa savollar ko'proq qiziqtiradi-da. Avvalambor mana shunisidan boshlaylik. Men shu Toshkent shahrida 1972 yilda oddiy ishchi, ya'ni ishchi oilasida tug'ilganman. Otam shofyor bo'lganlar, onam uy bekasi. Yoshligimda sog'lom bo'lganman. Hamma bolalar qatori. Lekin 5 yoshimdan shu, ya'ni bo'g'im shamollashmandi boshlanib, bu jarayon endi o'sha paytda doktorlar vaqtida tashxis qo'yish olmagan sababli 8 yoshimga kelib, uje kasal o'z kuchini ko'rsatib, uje meni o'tkazib qo'ydi, ya'ni yurolmay qoldim. Uje yurolmay qolganimdan keyin uje menga shu tashxisni qo'yishdi, ya'ni shu har bitta suv bo'g'inlarida shamollashdi. Uje anaqa nima deydi, endi davolash kech deyishdi, uje hozir davolasa foydasi bo'lmaydi deb shundan keyin uje men o'tirib qoldim. Bir necha vaqtli o'tgandi? Da. 3 yil davomida ota-onam meni ko'rsatishmagan, doktorlar ham, tabiblar ham qolmadi. Qatti davolovchi odamlar eshitsa o'shaqqa murojaat qilishdi. Kerakli nima lechiniyalar o'sha kerak bo'lsa hammasini qilishdi, lekin u narsalar foydasi bo'lmadi. Har bir doktor har xil tashxis qo'ydi va oqibatida uje tashxis aniq qilishguncha uje shu holatga kelib qoldi. Endi har bir insonning peshonasida yozilgandan ortig'i bo'lmaydi, kaman bo'lmaydi degan gaplari o'zi bor. Siz nogiron atamasini qanday qabul qilasiz? Men nogiron atamasini ochig'ini aytsam, men o'zim shaxsiy fikrim aytsam, men bu narsa juda ham yoqmaydi. Chunki so'zni o'zi, masalan, odamda iliqlik emas, bir qanaqadir yoqimsiz his uyg'otadi. Lekin afsuski, ba'zi bizani qonunchiligimizda bu so'z ko'p ishlatilgani uchun ham biz shu so'zni ishlatishga majbur bo'lamiz. Lekin asosan imkon darajasida, ya'ni o'zimga o'xshagan insonlar bilan muloqot qilganda, masalan, bu so'zni ishlatmayman, ya'ni
qanaqa hamma odam bir-biriga qanaqa muomala qilsa, men ham shunaqa qilishga, masalan, ularni haqida gapirsam, men birov bilan gaplashgan taqdirimda ham men hech qachon masalan tez-tez etish mumkin yoki masalan uzoq qilib imkoniyat cheklangan inson yoki shaxs qilib etishdan masalan charchamayman. Masalan faqat nogiron deb qo'ya qolmayman deb qisqa qilib. Demak, siz ham o'z shaxsiy fikringiz bo'yicha hamma teng huquqli va hech kim nogiron emas. Ya'ni sharoiti cheklangan. Ha. Inson imkoniyat cheklangan inson deb qabul qilasiz hamma. Albatta, chunki bu so'zni yoqmasligi ham men ko'p eshitganman. Ya'ni mana misol keltirsam, odamlar orasida kuzatadigan bo'lsa, falonchini falon o'g'li deb ismini aytib etishadi. Lekin ayni gap bizning haqimizda ketadigan bo'lsa, falonchini nogiron farzandi bor-ku, yo nogiron o'g'li yoki nogiron qizi deb aytishadi. Masalan, uni ismi bilan atashmaydi. Masalan, mana falonchini masalan muhabbat qizi yoki masalan falonchi o'g'li deyishmaydi-da. Nogiron farzand bu insonga xuddi tamg'a qilib qo'yilgandek tuyuladi. Shuning uchun ham menga yoqmaydi. Nima uchun? Bizga qanaqadir biron bir tamg'a ostida yurgandek ana qilishimiz, yurishimiz kerak deb o'ylayman. Xo'p. Men ham qo'shilaman shu fikringizga. Oila a'zolaringiz munosabatlari-chi? Oila a'zolar munosabati juda ham yaxshi, chunki men yoshligimdan menga shu imkoniyatim cheklanganligini bildirishmagan. Masalan, oilada boshqa aka-ukalarimga, masalan, opalarimga qanaqa munosabat bo'lsa, xuddi shunaqa munosabat bo'lgan, qattiqqo'llik paytida qattiqqo'llik, talabchanlik, lekin hamma narsani ko'proq menga ishonib topshirishadi. Masalan, otamam ko'proq ko'p qaytaradi, men senga ishonaman. Opalarim, o'sha opam, akam oldilarda ham aytadiki, men birinchi bunga ishonaman deydilar. Ular nimaga endi bizachi desa yo'q. Men birinchi bunga ishonaman deydilar. Bu narsa ham meni juda ham xursand qiladi. Ya'ni men o'zim ichimdan men ota-onangga biror narsa qilib bera olmayman. Yoki biror bir kamtiklik bo'lsa, o'sha lekin otamni, o'sha onamni yoki shunaqa hamma anaqalarga opamga qilgan munosabatda qilishga munosabati menga yana ham kuch beradi. Ular ishonchini yana ham oqlashga harakat qilishga bir madad bo'ladi. Ha. Keling endi ozgina endi xayol surib ko'ramiz-da. Siz sog'lom bo'lishni xohlaysizmi? Bilmadim. Qanchalik bu so'zga ishonasiz, qanchalik ishonmaysiz? Bundan agar shu narsani bundan 10-12 yil oldin so'raganingizda men ham deb javob berardim. Ham deb. Lekin hozirgi paytga keladigan bo'lsak, men shu 12 yil oldin meni hayotimda tubdan o'zgarish bo'ldi. Meni hayotim 180 gradusga, ya'ni o'zgarib ketdi va men ko'p hayotimda erishgan yutuqlarni mana shu holatimda erishdim. Ya'ni o'sha chizmani necha bir necha davlatlarni ko'rib keldim. O'tdi ish tajribalarini almashib keldim. Vaqt kesib uyimda yetishadiki, mana meni opam oliy ma'lumotli, lekin uy bekasi hatto Toshkentdan nariga chiqmagan. Akamlar ham xuddi shunga o'xshash, ular ham oddiy ishchilar, ular ham asosan Toshkentda bo'lganlar, lekin Allohga behisob shukr, men mana shu O'zbekistonimizni hamma viloyatlarini ko'rib keldim. Bir necha davlatlarda bo'lib keldim. Bu narsa mana shu holatim yoki shu yo'nalish ishimdan kelib chiqib, maqsadimdan kelib chiqib bo'ldi. Ya'ni balkim endi o'ylab qolaman, balkim sog'lom holatda bo'lganimda mana bir uy bekasi Toshkentdan nariga chiqmagan inson bo'lamidim. Endi Alloh baxtni hammaga har tomondan beradi. Birovga oila bilan beradi, birovga ishi bilan beradi. Kimgadir pul bilan beradi, kimgadir sog'lig'i bilan beradi. Albatta. Hech qachon hech kimga baxt to'kis berilmaydi, hamma tomondan. Ha. Har birimizga imkoniyatimiz cheklanganmi, imkoniyatimiz cheklanmaganmi, musofir bo'lishlikni nasib qilsin deb qolamiz. Inshaalloh. Xo'p, keyingi savolimiz. Savollar bilan qiynab qo'ymayman? Yo, bemalol. Jamiyatimizda turli fe'l-atvorli, turli millatli, turli din vakillari, turli xil yuz tuzilishli insonlar istiqomat qilishadi. Nima uchun
ularga ishlatiladigan so'zlar urg'u yo'q, lekin nogiron so'zini urg'u mavjud. Sizning fikringiz? Albatta, bu narsa ayni ham nima deydi, o'ylantirib, fikr mulohaza qiladigan mavzu. Shu bilan birgalikda biz uchun sal og'riqli mavzu. Chunki biz hayron bo'lamiz. Nimaga ko'chada to'la odam ketvatsa, ana semas ketvatdi deyishmaydi. Yoki achki, yoki zonchik taqib olgan odam. Masalan, ularga hech kim urg'u berib qanaqadir ahamiyat ko'rsatmaydi. Lekin aynan agar biz kolyaskada bo'lsak, yoki xastada qadam nuqta bo'lsak, bizdan 10 metr naridagi odamlar ham bizga qarab o'tib ketishadi. Xuddi o'zgi sayyorada yoki bir nima deydi, kutilmagan holatdek bir g'aroyib ko'rinishdi insonni ko'rib qolgandek. Bizani men shunga hech yechim topa olmayman haligacha. O'zi umuman O'zbekistonda imkoniyati cheklanganlar nisbatan kamroq ko'chaga chiqadi. Mana shu sabab bo'lishi mumkinmi deb. Endi bu ham mening shaxsiy fikrim. Albatta. Hamma joylarga bormaydi. O'shaning uchun odamlar g'alati insonlar g'alati qaraydi. Urg'u berib. To'g'ri, albatta bunga o'zimiz ham sababchi deb o'ylaymiz. Men yana aytaman, o'sha bundan 10-15 yil oldingi qaytsak, u paytda bizni ko'chada o'zimizga o'xshagan insonlar deyarli ko'rmasdik. Ko'rmasdik. Hozir mayli mana o'zgarishlar bo'yapti, ko'p imkoniyatli deyarli imkon darajada yaratilyapti. Imkoniyati cheklangan insonlarimiz ham o'zini faolligi kuchayapti. Bora-bora ko'payapmiz ko'chalarda yurishga, lekin afsuski hali ham kam. Bunaqa munosabat, haqiqatda bunaqa hayratlanib qarashli, xuddi o'zimiz ham sababchi bo'lamiz. Chunki men 10 yil oldin aytishim mumkinki, biz 10 yil oldin ko'chaga chiqqanimizda bizani biror narsaga muhtojlikda chiqqan deb o'ylab pul tutqizgan holatlar juda ko'p bo'lardi. Hali ham bor. Hali ham bor, lekin oldingi nisbatan ozgina kamaygan. Hozir odamlar o'sha nima deydi, anchagina o'sha ijobiy qabul qilib, o'sha haqiqatdan biz ham tabiiy hamma qatori yurishimiz, transportlarda, taksimi, avtobusmi, hamma joyda yurish mumkinligi o'sha odamlarning tushunchasi ortib boryapti. Lekin bundan shu necha yil oldin unaqa emas edi. Bizga kiyinishimizga ham qarashmasdi. Masalan, bizda ko'chada ozgina vaqt to'xtab o'tirib qolsak, masalan, avtobus kutamizmi yoki biror insonni kutib o'tirib qolsak, ular o'ylashadiki, bular odamlar ko'p joyda mana shu uchun kelishyapti. Ya'ni o'sha tilanchilik qilgan deb mashaq qo'limizdagi pullar tutqazib ketishadigan payti bo'lgan, hozir ham bo'ladi, lekin biz imkon darajada oldiniga biz oldini jahlimiz chiqib xafa bo'lardik. Nimaga bizani shunaqa o'ylashadi deb. Lekin hozir biz u insonlarga chiroyli qilib tushuntirishga harakat qilamiz. Ya'ni biz ishi bilan yoki biror narsa bilan mana shu yurganimizni, biz unaqa maqsadda ko'chada yurmaganimizni aytib o'tamiz. Sizga nisbatan bo'layotgan munosabatlari sizni qoniqtiradimi? Ya'ni jamiyatdagi insonlarni sizga bo'lgan munosabatlari. Aynan men o'zimga bo'ladigan bo'lsa, ya'ni men uzi ko'proq qoniqtiradi, chunki bilmadim, men o'zimga bo'lgan ishonchim yoki harakatimmi tufayli, masalan, ko'p mana joylarga boraman, vaqti kelsa yolg'iz borishimga to'g'ri keladi, transportlarda yurishimga to'g'ri keladi, ya'ni jamoatchilik transportlarida. Men shunda xursand bo'lamanki, ya'ni bizani xalqimizda insonlarimiz juda yaxshi insonlar ko'p. Masalan, ko'rishgan zot yordam berishadi. Masalan, orinib yoki deb o'tib ketishmaydi. Mana shu narsalar meni xursand qiladi. Endi ba'zi bir holatda bo'ladi, ya'ni guruch kurmaysiz bo'lmaydi degandek, ba'zi bir holatlarda ajablanib qaraydigan yoki o'sha haqiqatdan bo'yi yuqorida aytganimdek o'sha boshqacha ma'noda tushunadigan insonlar ham uchrab turadi, lekin ba'zi yaxshi insonlar ko'p. O'zbekiston yaxshi. Imkoniyati cheklangan insonlarni hozirgi kunda jamiyatimiz qanchalik qabul qilyapti va tengli olyapti? Yana o'sha aytadigan bo'lsam, hozir ancha yaxshi, chunki imkon cheklangan insonlar uchun ham ko'pgina imkoniyatlar yaratilyapti. Solishtiradigan bo'lsak, 10-12 yil oldingi davr bilan solishtirsak, hozirgi paytda qanaqa-yu, u paytda qanaqa bo'lgan? Yana aytib o'taman, u paytda biz umum avtobuslarda yura olmasdik. Chunki sababi sharoit yo'q edi. Sharoit yo'q edi. Yoki o'zimizni qo'rqardi u xohish.
Ha, o'zimizda ham ishonch bo'lmagan, uyalish kuchli bo'lgan. I odamlarning hozirgi nisbatan nima deydi, qarashlari sal nima deydi, nima biz haqimizda tushuncha yo'qligi uchun shunaqa noto'g'ri yoki ota-onasi nimaga bularni chiqarib qo'yibdi degan tushunchalar bo'lgan. Masalan, ota-onasi qarasa bo'lmaydimi, olib bersa bo'lmaydimi deydigan, lekin hozir unaqa emas. Hozir ko'pchilik Ashinkon cheklangan insonlar ham to'laqonli haqli shu jamiyatda hamma qatori faol ishtirok etishga, hamma qatori ishtirok etishga degan anaqa fikrda bo'lishadi ko'pchilik. Hozirgi kunda siz Sharoit Plus NJB rahbarisiz. Bu birlashmani ochishga nima sabab bo'lgan? Aynan biz shu ochishga mana men aytdim, o'sha 12 yil oldin men hayotimda katta o'zgarish bo'lgan, ya'ni uyda o'tirib qolib jamiyatga chiqishni boshlayman, ya'ni mana loyihalik va imkon cheklangan insonlarni faollashtirish bo'yicha olib borilgan loyihaga taklif qilishgan. Ushbu seminar treninglarda qatnashganman, u menga juda ham katta motivatsiya bergan, ya'ni men u davrgacha o'zimga o'xshagan insonni ko'rmagandim, ochig'i. Faqat televizorda ko'rganman, lekin men chunki uydan chiqmaganim uchun, ko'proq uyda o'tirganim uchun ham ko'rmaganman. Lekin birinchi marta men seminar treningga qatnashganimda men birta auditoriyada bir 50 ta imkon cheklangan insonlarni ko'rganman. Shunaqa hayratda qolganman. U davrgacha men hattoki kolyaskaga o'tirish xohlamagandim. Ularni ko'rib xursand bo'lganmisiz? Yo, xafa bo'lganmisiz? Ularni ko'rib nima deydi? Ochiq aytsam xursand ham, xafa ham bo'lmaganman, chunki azgina ko'rgan zog'ota azgina menda nima deydi, hayratlanib, shokka tushgan holat bo'lgan. Ya'ni birlarini ko'ryapman. Endi ba'zi bir holatlar menikidan jiddiyroq, bir xillarni ko'ryapman. Juda ham aktiv, faol. Lekin ularning ichida eng anaqasi nima deydi, ba'zi ishtirokchilar eng passiv o'zim bo'lganman, ya'ni birinchi qo'shilganim uchun. Shundan keyin o'sha treningga qiziqib qolib, ya'ni imkon cheklanganlarni mustaqil yashashga yo'naltirish mavzusida trening edi. Anaqa shunaqa o'tishardiki, xuddi biz ichimizda gaplan topib anaqa qotgandek shunaqa qiziqishim bo'lib qolgan va shu bilan birga o'zi qo'shilishni boshlaganman. Ya'ni o'sha qatnashish, qo'shilish imkoniyati tug'ilgan. Va shundan keyin yana bir inson meni hayotimda juda ham katta o'zgarishga yordam bergan, ya'ni Mirjaxon Turdiyev degan bir ukamiz borlar. Ana o'sha inson men nima deydi, qo'shilib o'rganmaganim uchun men qochishga harakat qilardim. Lekin ular menga shunaqa sababli ko'rsatsam hamchi, har bir sababimga javob topib beradilarki, men oxir o'sha ish qilishga majbur bo'lardim, biror joyga borish yoki o'sha biror nima qilishda majbur bo'lib qolardim-da, axir qilardim. Mana shu narsa juda ham katta yordam bergan va bora-bora men o'sha qiziqib keyin oxiri o'sha seminar trening ishtirokchilariga kelinglar, bir maqsadli guruh o'zimiz tuzamiz, o'z-o'ziga yordam guruhi bo'ladi-da, shunaqa safimizni ko'paytiramiz, o'zimizga o'xshagan uyda o'tirgan insonlarni olib chiqamiz jamiyatga, qo'shilishiga va o'zimiz o'rgangan bilim ko'nikmalarni ularga o'rgatamiz, chunki hamma haqli mana shu jamiyatda faol bo'lishga. O'z nomi bilan aytib turibdi, Sharoit Plus. Birlashmani tashkil etishda to'siq yoki qiyinchiliklarga duch keldingizmi? Albatta, har bir ishi ish bor ishda, masalan, oldingizga maqsad qo'yib harakat qilsangiz, o'z-o'zidan, ayniqsa biz imkoni cheklangan insonlarda muammolarga duch kelishimiz tabiiy holat. Chunki bu narsa bizni maqsad qildik, bu davlat ro'yxatidan o'tish bu juda ham jiddiy masala. Albatta. Shuning uchun biz ko'p marta, ya'ni 9 marta rad javobini oldik. 8 marta rad javobini olib va nihoyat 9-inchi topshirganimizda biz davlat ro'yxatidan o'tdik. Ungacha bizdan juda ham ko'p xatolar edi. Bu tabiiy ko'rsatilgan, tekshirib qaytarishardi. Ozgina xafa qiladigan joy, nimaga bizga bir pas hammasini birdan ko'rsatishmaydi deb xafa bo'lib qolardik. Endi bilmadim, hamma narsani o'zi yo'l-yo'rig'i talabi bo'lganda. Ha, albatta, to biz shu stafimiz ro'yxatdan o'tkazguncha ko'p bor unda endi xato kamchiliklar yoki qo'shimchalar qilish kerak bo'lgan, shularni qayta-qayta qilib topshirishdi. Endi chunki biz jismoniy imkoni cheklangan insonmizami, baribir ko'chaga chiqib borish, kelish, binolarga kirib chiqishda juda katta to'siqlarga duch kelardik. Shuning uchun ham ozgina bu bizga shu muammoni kattaroq anaqa qilib berardi. Lekin baribir va nihoyat mana maqsadimizga mahkam turdik.
ve o'tdik bu ro'yxatdan. U to'siqlar nimadan iborat edi? Masalan, pandusi yo'qmidi, yo lifti yo'qmidi, yo bizaga sharoit qanaqadir mashin tomonidan bir to'xtalib o'ting. Albatta, endi mana bizda baribir hali hamma yoqda to'laqonli qulayliklar bo'lmagan. Chunki biz hujjat tayyorlash jarayonida ba'zi bir tashkilotlarga uchrashardik. Boshqa qilardik. Albatta, oldingi qurilgan ko'p binolarda qulayliklar yo'q. Ya'ni hamma yozini. Mana endi hozirgi zamonaviy qurilayotgan binolarda qulay zinalar qurilyapti. Ya'ni talabga javob beradigan, o'sha universal dizayn asosida imkon cheklangan o'zi ham erkin harakat qila oladigan. Lekin ba'zi bir binolar bizning xolimiz, muholamizmiki, o'sha idoralar 2-etajda joylashgan, lekin u eski bino bo'lgan uchun o'tdi lift qilishi imkonlari yo'q holatlar bo'lgan. Shuning uchun biz ana shu jarayonlarda juda qiynaladik. Albatta, bizga yordamchi bo'lish kerak edi. Ya'ni biz uchun chiqib tushib bo'ladigan, lekin o'zimiz ham o'sha joyga borardik. Ya'ni bizning ishimiz, bizning gapimiz bo'lib qolishi mumkin. Kerak bo'lsa, shu xodimlar bizni oldimizga chaqirishardi. Mashinaqa az ayniqsa shu jismoniy muhit borasida qiyinchilik ko'proq bo'lgan. Ko'proq tug'dirardi. Xo'p, birlashmaning asosiy maqsadi nima? Birlashmaning asosiy maqsadi qisqa qilib aytadigan bo'lsam, to'siqlardan xoli inklyuziv jamiyat yaratish. Ya'ni har bir imkon cheklangan inson jamiyatda har bir jabhasida to'siqlarsiz erkin harakat qilishi va faol ishtirokchi bo'lishi. El qatori, hamma qatori ko'chada yurib, o'zini ishlari bilan yoki bo'lmasam, shunchaki aylangani, chiqib ko'ngil yozgani va albatta o'z hayotdagi o'rnini topish. Albatta. Buni ham aytib o'tish kerak. Albatta, ularga shu imkoniyatni yaratish. O'z hayot yo'nalishini topishi uchun sizlar yordam berasizlar, yo'naltirib berasizlar. Albatta, endi mana shunaqa anaqa bor, imkoniyati cheklangan insonlar qanchalik ko'p jamiyatga qo'shilsa, muammolar shunchalik ko'proq ko'rinadi. Ya'ni mana biz ko'p uchratamiz, ba'zi joylarda juda ham qulay sharoitlar bor. Imkoniyati cheklangan inson yordamchiga muhtojlik sezmaydi. Lekin ba'zi bir joylarda hattoki yordamchi bilan ham o'sha qulaylikdan foydalana olmaydi. Ya'ni tikka-tikka panduslar ko'p juda ham o'shanchin ham o'ttachi yordamchi bilan borgan taqdirda mazgina mashaqqatli uyg'otadi. O'shanchin ham qanchalik bizni, ya'ni qulaylik kimga? Bizga kerak. Qanchalik biz faol bo'lsak, mash to'siqlarni ko'pchiliklashib, tezroq bartaraf etishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bu noqulay qulayliklar. Rahmat, rahmat. Birlashma hozirgi kunga qadar qanday yutuqlarga erishdi? Ozmi ko'pmi, yosh tashkilot bo'lishimizga qaramay, o'zimizga erish yutuqlarimiz bor, shunga erish muammolarimiz ham bor. Shu yil davomida grant loyihalar yutib oldik. Oliy majlis jamoatchilik fondidan yutdik, ya'ni imkon cheklanganlar ish bilan ta'minlash bo'yicha tikuv sexi qilish uchun. Lekin afsuski, ba'zi bir sabablarga ko'ra bizda hozir shu jarayon to'xtab qoldi, ya'ni joyimiz yo'q, muammo. O'shanchin va shu bilan birga yana bir loyiha, ya'ni imkon cheklangan insonlarni qo'llab-quvvatlash loyihasini amalga oshirdik. Bunda 15 nafar imkon cheklangan inson ishtirok etdi va ular har qatta uyda o'tirgan imkon cheklangan insonlar o'ziga kuch topdi. Ya'ni ba'zi birlari ko'pchiligi o'zidan uyalishardi. Odamlar orasiga chiqishga, avtobuslarga chiqishga, odamlar bilan muloqot qilishga o'zidan uyalardi. Shu narsa ularda yo'qoldi. Bu ham tabiiy hol bu. Asosiy bizning eng katta maqsadimiz edi. Shu jarayonda biz qo'llab-quvvatlash jarayonida imkon cheklangan insonlarni o'zlarini anglash bo'yicha ish olib bordik va unda mana biz shu video kameralar bilan ishladik va ularda ham shu video kameralarga suratga olish bilim ko'nikmalarini oshirdik. Va hozirda mana favqulodda mana pandemiya karantin holati bo'lgani uchun bu loyihamiz to'xtab qoldi. Lekin hali ham ishtirokchilarimiz sabrsizlik bilan kutishyapti.
Ya'ni qachon yana boshlaymiz? Yana qachon shunaqa ko'p-ko'p tashqariga chiqib yuramiz? Inshaalloh. Hali ko'p-ko'p tashqariga chiqib ham yuramiz.